men kuchli ayolman loyihasiga shu tushkunlikka tushgan ayollarni hayotga yanada chiroyli nazar bilan qarash uchun shu maqsadda kelganman. Lekin bu proyektda ancha-muncha narsalarni o'rgandim. Yana bu hayot go'zalligini his qildim. Hayot har taraflama anu yomon kunlar yoki yomon anaqa voqealar bilanmas ekan, hayotda go'zal kunlar ham bor ekan. Nima bo'ldiki, mana shu narsaga siz ehtiyoj sezdingiz, shu proyektda qatnashishga? Hayotingizda nima voqea ro'y berdi? 3 yil yashadim turmushimda. Hozir 2 ta farzandim bor, bitta qiz, bir o'g'il. Hayotimda shunaqa narsa bo'ldiki, tushunmovchilik sabab o'rtaga sovchilik tushib, arzimagan narsadan ota-onam uylariga borib qoldim. O'rtada urush janjallar bo'ldi, tuhmatlar bo'ldi. Kim tomonidan? İkisi tarafdan ham bo'ldi desa bo'ladi. Tushunmovchilik bo'ldi, borib gaplashamiz, tushunishmadi, tuhmatlar bo'lardi, tuhmat ustiga tuhmat bo'lardi. Xullas, anaqaga kela olmadik-da. Murosaga kela olmadik. Kim men tushkunlikka tushib borardim. Taji farzandlarim ham ko'zimga ko'rinmaydigan darajada bo'lib qolib, 8 oy ota-onam uylarida bo'ldim. 6-oyda oyida uy joyiga majburiy kirgizish bo'yicha sudga ariza, da'vo arizasi kirgizdim. Sudda yutib chiqdim u anaqadan. Undan keyin kirgizildim, o'sha uyga kirgizildim. Yana o'sha urushlar yana davom etdi. Kim bilan turmush o'rtog'ingiz bilanmi, qaynona bilanmi? Turmush o'rtog'im, qaynonam, qaynatam chiqib ketgan, chiqazib yuboringlar-da. Mahallaga ko'p buna qilishardi. Masalan, bu ish qilaman desam ham qilmagan. Sen sig'indisan, sig'indi bo'lganing uchun shu yerga kelib o'tiribsan, ikkita bolang bilan. O'ylashmaydiki, ikkita bola o'sha uyda tug'ilgan, o'sha uyda bitsa bo'ladi, yaxshimi yomon kuni ham o'tdi demoqchiman-da. O'shalarning farzandi. O'rtada urush janjallar, mahallaga chiqib yomonlashlar, urib tashlashgan, sudlargacha borganmiz biz. Xo'jayini manaqalardan qaynanam xo'jayini urib tashlaganlar mani. O'sha sudga anaqa davlat odamlari bilan kirayotgan joyimizda o'sha kirg'izilib bo'ldi. Yashamasin deb uyimmi, zalimmi deb patologlarini, gazlarini uzib tashlashgan. Shunaqa vaziyatlar bo'lgan. Qo'limda kichkina farzandim bor. Kattam 3 yosh, kichkinam 2,5 yosh. Nevrologiyaga ko'p siqilganimda urush janjal bo'lgandan vaqtli tug'ilib qolgan, muddatidan oldi. Men uni orqasidan yuraveribman, banitsa va banitsa. Kim orqasidan? O'g'limni orqasidan yuraverganman. Daji bir marta kelib, u bu o'g'limmi, mazasi yo'q, u deyishmaganda. Demaganli xo'jayinimni chaqirardim. Nima qilaman borib, Alloh bergan jonni Alloh olsa. Shu paytgacha mana 1,5 yil bo'lgan bo'lsa, bolalarim otasini tanimaydi. Nimaga bir uyda yashab ko'r? Bir uyda yashab ke bolam, men seni otayman demaganlar. Yoki o'sha uyi o'zida ham skorilar kelganda o'g'limga olib chiqib ketardik. O'sha yerda ustimdan kulib, ana yuribdi, xor bo'lib yuribdi degan gaplar. Haligacha anaqa sinilar kelib, sig'indisan, unaqasan, unaqasan. Mana shunaqa narsalar uyushtirishadi-da. Uydan chiqib ketsin deb mahallaga rasana qila qilishgan, jalbala qilib chiqishgan. Kech qolsam ko'chalarda qolib ketib, mana shunaqa narsalarim bo'lgan. Eshiklarni quplab qo'yishadi. 11-11:30gacha qolib ketamiz ko'chada. Bolalar bilan. Bolalar bilan, ikkita bolalar bilan. Bu nima bo'lgan taqdirda ham katta odamlar o'rtasida bo'lgan anaqa-da yosh bolalarning aybi yo'q-da. Men lekin shu paytgacha yomonlamaganman otasini bolalarimga. Biladi, adam bor deb o'ylaydi, lekin ko'rganda tanimaydi-da. Hovli bitta, kirib chiqadigan darvoza ham bitta. Faqat shu ikkita xona ajratilgan. Yoki bolam nima yeyapti, yoki bolam nima kiyapti, nima ichyapti, uni umuman xabar olmaydilar. Kim boqadi sizlarni? O'zim. Ishlayman. Bolalarga kim boqadi? Adam. Tashib ketasiz. Ertalab u yoqqa borganda adamga tashlayman. Ishdan qaytayotganda olaman. Har qanaqa sharoitda mana 1,5 yil bo'lgan bo'lsa ham beminnat qaradilar-da adam. Bo'lmasam adam hozir dam oladigan paytlarida o'zi bizani qaraganlar yetadi-da ularga. Lekin boshida yaxshi yashagansizlar? Boshida. Xo'jayinim o'zlari yaxshi ko'rib olganlar. Soch orqali tekkanmiz.
xo'jayinim o'zlarasi yaxshilar. Mani bilmayman nimadir anaqa bo'lib, arzimagan narsadan urush bo'lib, may oy o'tgan yil may oyida ketganman. O'rtada tushunmovchiliklar bo'ldi, rosa tuhmatlar bo'ldi. Sudga berganimda, o'sha sud qarori chiqqandan keyin ham ko'chalarda urib tashlashgan, suddan qaytayotganimda. Haligacha yomon so'zlarimdan haqoratlar qilishadi. Menga ovqat olib kelgan odamlarni uyiga borib, olib bormalari yoqadi, ochidan o'lib ketsin deyishadi. Ovqat olib kelishadi, endi men nima anaqa, chunki ularni anaqalariga to'lovini qila olmayman-da. Masalan, ishlatgan gazimga, suvimga to'lovini qila olmayman. O'shaning uchun yo'q uyimdagilar yoki o'zim yaqin odamlarim ovqat jo'natishadi. O'sha bilan anaqa qilamiz. Lekin adajon yaxshilar, adajon. Bilmayman, o'tdi kimdir xatosi bordirki, kimdir yo'q yomonlab qo'yadi yoki sirasi o'zgaradi. Bolalarni ko'rib qolsalar anaqa qilib quchoqlab narsalar beradilar adajon. O'rtada shu anaqa qiladigani xo'jayinim bolalarni bilmayman, kechib ketgan deb o'ylayman-da. Prosta meni nimani kechirish olmayapti? Men sud orqali uyga kirganim kechirish olmayapti. Ha, sudga berdim, sen qarmanda qoldi. Ha, sudga berib kirding deb. Mashlaqa deb, u sud ajrimga berilganda ham ikki marta ajrimga berishdi, otkaz javobini berdi bizga. O'tgan narsalarni eslasam orada ko'p narsa bo'lib o'tgandek baribir. Orada men borib qolganimda ham hech kimga otasini uyiga borib qolishini qinasin ekan-da. Ko'zingizni oldida otani so'rdirib borar ekan, so'lar ekan-da. O'sha narsani ham ko'tara olmasdim. Balkim hayotim yaxshi bo'lib ketardi ham-da. Sudga berib kirgan joyim edi-da. Naborot kamis tishlar bo'ldi. Uydan haydab chiqarishgan paytlari bo'lishdi, ertalab urib tashlashgan paytlari bo'lishdi, sovuqladi bolalar bilan ko'chaga olib chiqib qo'ygan paytlari bo'lishdi. Xotin-qizlarning inspektori Dilorampa borlar. O'shalar bo'lmay orqamdan yurib, ancha-muncha yordamlari tegdi. Bu proyektga ham o'shalar orqali kelganman. Har doim paddeshga qilib kelganlar bizani, umuman tashlab qo'ymaganlar, o'zlari mahallaga hammamizni olib borib himoya orderlarigacha berganlar. Haligacha xabar olib uyimizga kelib turadilar. Yarashtirishga mahalla harakat qildimi? Qilishdi. Uch marta harakat bo'ldi. O'sha yerda o'zi ham bir-birligisini eshitmadi, eshitishmadi-da. Qo'liga bolalarim chiqib o'ynasa ham sig'indi bular. Nega sig'indi bular? Ochuchasiga savoldi. Anitda bolangiz 11-12gacha adasini yig'lab qidirib chiqadi-da qizim. O'g'lim tanimaydi. Qizim lekin ko'rgan adasini-da. Qidirib har bitta oynaga qarab chiqadi. Loqol o'sha yerga borib, "Men shu yerdaman bolam" deyish qiyin emas. Bir hafta oldin bo'tgan narsa ham soat 11:30da kirganmiz. Biz o'zi o'tirib uxlab qolganmiz, eshikni oldida bizani ketdi deb o'ylashganmi? Ochildiki, undan keyin kirdik-da biz ichkariga. Bolalarim och qorinda uxlab qolgan. Endi barim bilasiz, bola harakat qilganini bo'lsa odam ulardan ovqatlanib kelamiz. Ertaga men darvozani kalitini bermaysiz. Yo'q. Berilmaydi. Haligacha mana hovlida bu yerda qurilmagan ikkita xonamiz bor. O'sha yerni remont qilib, bolalar hovlida o'ynab yursam, ish qilib yursam, tez-tez remont qilaylik, komil uylantiramiz. Mana shunaqa gaplar bo'ladi-da. Agar oilani saqlab qolish niyati bo'lganda harakat qilgan bo'lardi-da. Men o'tgan yomon anaqada kirmaganman. Bolalarim yetim bo'lmasin. Ishonasizmi, men dekabr oyida beldan past ishlamay qolgandek o'g'limni ko'maga tushib qolgan. Ehson so'ragan paytlarim ham bo'lgandek odamlarda. 8 million surishni topishimiz kerak bo'lgan. Telefon qilganman, bermayman deganlar xo'jayinim. 300 mingsimgina dorisiga so'rab turgan bo'lganlar. Mani uyimda yashayotgan bo'lganingni ham o'ylab ko'rardim deganlar-da. Ehson so'ragan paytlarim bo'lgan. Lekin bu dunyodachi yaxshi odamlar ham bor-da, mana sizlarga o'xshagan. Bizani himoya qiladiganlar ham bor-da. 10 kungini muhlatimiz bo'lgan bizani. Topishimiz kerak bo'lgan. Agar men u bolani ichini qildirmaganimizda u asrab qilolmas edi-da u bolani. 10 kun banitsa, uyga chiqamiz, yana banitsa, uyga chiqamiz, yana banitsa, mana shunaqa bo'lib. Ehson so'rab, gruppalarga bolalarim rasmini qo'ygan paytim ham bo'lgandi. Odami qanaqaligini o'sha payt bilasiz.
ota-onam, akam, ukam gele. Qarindosh urug'im, yani 8 million kichkina pul emasdi. Qo'ldan kelgancha yordam berishdi. Siqilishmasin, o'zim o'shalarning uyida o'tiribman. Bolaning ahvoli mendan yaxshi, bola yaxshi. Zontlarga tushib qolardi bola. Chipris orqali ovqat berib o'tirardim. İşonmasdan, bir kun kelib işonmasdan soat 12'de bolasini rasmini kelib rasmga olib ketgandi. Otasi. Men unda masalan kelimam narsasini olib berib, pul bergin demayman. Doktorlar aytgan, o'sha alimentsiyaga tushib qolganda chaqir otasini balki his qilar bola. Deganda bormayman, Alloh bergan jonni Alloh olsa borganim qoladimi deganda. Balki o'shani bitta gapi bilan bola ko'zini ochar. Siz bilan og'ir paytingizda men yomon bo'lsiz ham bolalar uchun kelib berish kerak edi. Ko'p narsani o'zim 8 oy o'sha yerda yashab ota-onamni boshit mandaq egib qo'ygan bo'lsam, qiziq anaqa turmushga o'xshamasdan kelib qopti degan. Lekin bizi adamgina aka-ukalar bilan turishadi-da. Rasa zo'r axir. Hech qaysi alohida ro'zg'or qilmagan-da. Mahmud'da aka-ukalarining qizi 15 günde bir marta kelgandi. Bu yerda qaytib kelgan odam o'tirsa botadi-da. Men ham qizim bor, hayoti yaxshi bo'lganida 15 günde bir oyda ko'rgani kelardi, sog'inib degan narsa o'tadi-da. Ko'zim oldida, oldimda mazalari qochib. Shunaqa narsa bo'lgan. Ota-ona chiqacha minnat qilmasak. Siz bilan baravar kurashar ekan-da. Onamı, otamı, şuna qartganımı his qildim de. Oşan sudga berib yaxshi bo'lib ketardisam, yo'q, haligacha o'sha sig'indisan. Sig'maganing uchun kim o'tiribsan? Bolalariga qaramaslik, bo'lgan urush janjallardan ko'ngli sovib ketgan ikkita tarafida o'tiradi, xo'jayinim. Keyin men aytdim, o'rtadagi bolachi, desam, sen boshqa turmush qilgin. Sen boshqa turmush qilsang, o'sha turmush qilganing sani ikkita bolangni uy-joy qilib beradi. Tipi sen chiqib ketgan uylaning anaqada aytyaptida, aytyaptilar-da. Keyin men aytdim, men hamma narsani o'ylab ko'rdim. Baribir bolalarni otasi, o'zini otasi baribir ota. Ko'rvasiz ikkinchi turmush qilganlarni ahvolini o'zin bolasi qabul qilmaydi. Desam, yo'q, qabul qiladi, senga uy-joy qilib beradi. Ha, o'zini otasi qilmagan boshqa biroq qilib beradi. Shani aytsam chiqib ketgan men baribir boshqasiga uylanaman, mana shunaqa gaplar. Uylantiramiz. Shunaqa gaplar. Orada to'g'ri bizdan ham o'tgandir xato. Oxirgi paytlar ikkitalab ishda ishlaganimga xo'jayinimga ham uydagilarga ham vaqt ajrata olmadim-da. Qanday bo'lar xo'jayinimni arendalariga yoki bolamni dori-darmoniga degan maqsadda ikkitalab ishda ishladim. Uchastka quradigan bo'lib qoldik. Sharoitlar ichida qilib o'sha paytda endi bolalarim yosh bo'lgan uchun uyimizdan oldidan stolovoy ochilgan bo'lgan. O'sha yerda soat 6 dan kechqurungi 5 gacha ishlardim. Kechqurungi 6 dan kechqurungi 3 gacha boshqa joyda pasuda mo'kachi bo'lib ishlardim. Kichkina bolalarim bor edi qo'limda. To'g'ri vaqt ajrata olmaysiz, uxlasangiz 2 soatgina uxlaysiz. Oxir paytlar shu ham anaqa bo'ldimi deb o'ylayman-da. Bir oy shunaqa bo'lib ishladim. Orada o'zim mazam qochdi. O'g'lim bu yerda dori-darmoniga ketib qolardi. Qanday bo'lsa, ertaga baribir bolangiz yosh. Chunki meni bolam 50 yillik deganda. Men oyoqqa qo'ya olmasam, uni ertaga uni tengdoshlari katta bo'lganda meni bolam nogiron bo'ladimi? Deganaqada o'shani yaxshi qilay deb ishlagan paytim bo'lganda, bola pullarim bermasdilar. Bola pullarimni olib qo'yishardi. Ishlashga majbur bo'lganman. Orada ko'p narsalar bo'ldi. Tushunmovchilik bo'lib ketdi-da. Men keldim, gaplashaman, ketganim ertasi kuni o'g'limni dorilarini olgan borganim gaplashaman desam, orqamdan yugurib kirdilar-da. Endi sizlar gaplasha olmaysizlar, bir-birlaringga уже nomahramsizlar. Chiqazordilar. Gaplashishga qo'ymadilar. Na bir ko'chada xo'jayinim chaqirib gaplasha oldi, na u bu joyda-da. Haligacha u xuddan urush bo'lganda hozir o'lib qolmasmikinman, minani bossam portlab ketmasmikin degan anaqada yashaysiz-da baribir.
borsam hozir ishi yo'q bo'lmasmikan? Adam oldilariga qanaqa boraman men yana? İşin yuhoz ketdi deyinsa, ada ishi yo'q qo'yibsa, adani ota-onani ichin baribir nima qilib oladi-da? Nima bo'lsa ham ochib qolardi, o'tiramiz o'sha yerda. Masalan, bir kosa ovqat hech kim o'ldirmaydi. Yoki bir kosa choy yoki bir kosa nimadir o'ldirmaydi deya odammi? Nimaga nimaga men berishim kerak, nimaga? Birovni bolasi emas, o'zini bolasi. Hozir bizda masalan, menga o'xshagan odamlar yolg'iz qotta qilayotgandir. Lekin o'sha yolg'iz odammi ichidan o'tayotgan narsani hozir men bitta qadam tashlasam men hozir to'g'ri topolmayotgandirman, yengil yo'lni tashlab, yengil yo'l tanlab ketsam ertaga mening ikkita bolamning hayoti nima bo'ladi, o'ylaymiz-a deymiz. Shunaqa narsa bor, lekin ko'chadan qaraganda ko'pchilik yolg'iz ayolni yomon yo'l bilan pul topyapti deb o'ylaydi ko'pchilik. Men masalan, hozir mamani ish qilsam noto'g'ri bo'lib qolsa ertaga bolamning hayoti nima bo'lib ketadi deb o'ylayman-da. Iloji boricha mana shu o'g'limga ham 8 million kerak bo'lgan paytda men yomon yo'lni tanlab ketmadim. Faqat tavakkal, tavakkal, yetti yot beginali 10-chi kun. Agar men shu kuni pul topmaganimda, o'sha ertasi kunda yana qo'shilib borardi 300 ming simda. U men 10-chi kuni chiqib ketishim kerak bo'lgan. Bir qoldi, yetti yot beginali qo'limga pul berib ketishgandi. Kimligini ham yetishmagan menga. Lekin qaynonam qaynotangizdan yordam bo'lmadi. Yo'q, eringizdan. Yo'q. Ha, siz aliment to'lamanmi? Aliment nima bo'ladi masalan, u bolani haqqi. Men nimaga majbur bo'lganman? Bir marta ham bolaga bu narsa olib kelib, chunki men bolamni dorisiga naqa bo'lganman-da. Akamni o'zini oilasi bor. Ularga ham hadib eta olmayman. Ukam uylanadigan paytda u qilish kerak. O'shaning uchun so'ragan paytimda keyin majbur bo'lganman alimentga berishga. Hozir ham mana kamolilik anaqaga kirib olganlar. Ikkita bolaga 1 million oshu to'laydilar. Ona ta'minoti bilan. 1 million, 1 million bir puliz masalan ikkita bolaga hech narsa bo'lmaydi-da. Ikkita bolam adamga tashlayman, ishlayman. Tag'in ham adam minnat qilmaydilar. Yetti yot beginali ismlarini ham keltirib o'taman. Mohira degan opoqijon borlar. Qaynonam o'zlari haligacha ovqat. Pul bo'lsa pul taraflama. Madina degan ayol ham bor. Bu o'shalar menga yetti yot begina Madina degan. Men 31-32 yosh atrofida bo'lsa kerak. Haligacha yordam beradi. Bolangni qorni to'qmi? Vaholinki anitda adasi o'ylash kerak u narsani. U narsani buvi dadasi o'ylash kerak. Oqada botalar, endi meni uyim oshxona anaqani oldida oqada botalar. Go'shtli ovqat qildim. Bolalarim ham mo'ltirab turadi-da. Yoki qizlari kelganda nevaralarini o'ynatadi. Mo'ltirab chekinan qarab turadi. Bolani bolaligi qolmayapti-da, mundoq qaraganda. Chiqib ketsin, chiqib ketsin, faqat shu gap-da. Qo'rquvda yashaydi, oy kirmaylik, oy yashamaylik, bormaylik o'tga. Shu loyihaga kelganimdan keyin ko'p narsalar o'zgardi. Hayotga yanada yashashga umidim o'zgardi. Bolalarim uchun, qarindoshlarim, masalan, ota-onam uchun yashashlik, anittagi yomon narsalarga e'tibor bermaslikka o'rgandim. Hayot chiroyli taraflari borini ham o'rgandim-da. Hayotga yana intilishim, yanada anaqami sohalarimni, yanada anaqalarni rivojlantirishni o'rgandim. Bu proyektga men alohida rahmat deyman. Bizaga o'xshagan ayollarni faqat o'sha xayollarda, o'sha zug'umlarda yashamasdan teparoqqa olib chiqishgani uchun shu loyihani tashkillashtirilgan Ruxshona opaga rahmat deyman. Dilorom opaga, ichki ishlarga rahmat deyman. Biz ayollar shunchalik e'tiborli bo'lganimiz uchun endi bu yog'iga qo'rqmasa yashasak ham bo'ladi demoqchiman-da, chunki biz sizlarni himoyadagi ayolmiz-da. Yanada hayotga bitta qadam tashlash o'rgandim deyman. Hayot o'xshamadi degani bu o'sha o'xshamagan hayotda yashab ketsin degani emas ekan-da, yashasin degani emas ekan-da.
Yine de hayatta yorqin tarafını ko'rib borish o'rgandim. Men o'z shu anaqani qiziqaman tushiruvchiligi. Shu narsa bo'yicha yozdim, xudo xolasa. O'sha bo'yicha ketmoqchiman. O'zimni joylarimni ochmoqchiman kelajakda. Mana o'zbekor ayol bo'lmoq. Tadbirkor ayol bo'lmoqchiman. O'zim tengi ishchilarim bo'lishini xohlayman. Ishchilarim bo'ladi xudo xolasa. Shu proyektda shu narsalarni oldim-da, faqat yaxshilikni, yaxshi kunlarni o'rgandim-da. Zug'umda yashagan ayol 50-50 bo'lib qolar ekan-da. O'lib o'la olmaydi, yashab yasha olmaydi. Nima uchun yashaymiz? Bolalarimiz bor uchun. Chunki bizga nimadir bo'lsa, bolalarimiz o'zimizdan boshqa hech kimga kerak emas. Hozir mana men shu narsani his qilaman, shu proyektga kelyapman. Uje yashayotganimni his qilyapman-da, chunki men 1,5 yil ichida yashamayapman deb o'ylardim-da. Na bir orzu qilardim, na bir ovqat yeyishimda, na bir yurishimda, na bir uyqumda halovat bo'lardi. Hozir bu loyihada shunaqaman, uyqularim tinch. Ovqatlarimni masalan xotirjam yeyapman-da. Nimaga men qo'rqib yashashim kerak? Nimaga men orzu qilishdan qo'rqishim kerak? Ikkita bolam uchun yashashim kerak. Biz himoyadagi ayollarimiz-da. Qo'rqishimiz kerak emas-da, orqamizda ishonchli odamlarimiz bor. Proyekt odamlar, masalan, ichki ishlar, o'shalarga ishonib, yana yashashga harakat qilishimiz kerak. Mani yaxshi kunlarim bor ekan, men to'xtab qolishim kerak emas. Men u qora anaqada qolib ketishim kerak emas. Intilib, bitta kasbni egallab, o'zimga o'xshagan ayollarni, qiynalgan ayollarni podeshka qilib, o'shalarga bitta hunar o'rgatishdi. Hayot davom etadi baribir. Yashasak ham davom etadi. Bolalaringiz uchun ham chiroyli yashashingiz. Bolalarim uchun ham, bolalarimning kelajagi uchun ham yaxshi yashashim kerak, chiroyli yashashim kerak. Hayotda hamma ham xato qiladi. Hamma xato qiladi. Lekin to'xtab qolish kerak emas ekan. Avvalambor xatoingizni o'ylaysiz, keyin yana u xatoda qolib ketmasin uchun darsi yaxshi kunlarni o'ylab, bu yog'iga yaxshilikni o'ylab, hammasi yaxshi bo'ladi. Men qolgan ko'chadagilarga ham aytaman. Ko'p deb bizga o'xshagan ayollar, turmushi o'xshamagan 4-ta, 5-ta bolalari bilan yaqinda ham bitta ayol bilan gaplashib qoldim. Kim aytdim, "Yo'q, sizniki negativni qilmang, o'ylamang. Hayot go'zalligi ham bor. Faqat o'shani o'ylash kerak. Odamlar nima deyapti, endi yashash kerak emas ekan-da. O'shalar faqat bolangiz uchun, ota-onangiz uchun, avvalambor o'zingiz uchun siz yaxshi bo'lsangiz, atrofdagilar yaxshi bo'ladi, bolangiz yaxshi bo'ladi." Proyektdan shu narsani oldim men.